Dunyo yuzini ko'rgan eng hashamatli va eng obro'li pikaplardan bittasi GMC Sierra Ultimate. Dunyoda sanoqli o'rta vaznga ega bo'lgan eng sifatli va eng boy komplektatsiyani taqdim qiluvchi pikaplardan bittasi. Декоративный tabiiy yog'och, nozik did bilan tikilgan tabiiy charm, zamonaviy Super Cruise sistemasi, head-up display, tomda alkantara, hattoki o'rindiqlarda massaj sistemasi ham mavjud. Qolgan ko'plab opsiyalarni gapirmasa ham bo'ladi. R22 faqatgina Ultimate uchun taqdim qilinadigan burtanli diskalarda. Shunchaki tasavvur qiling, 2,5 tonnali og'irligi bilan taxminan 508 sekundda 100 ga chiqish uchun 602 litrli va образный 8 silindrli Ecotec 3 L86 dvigateli o'rnatilgan bo'ladi va u sizga 420 ot kuchi, 624 newton metr taqdim qiladi. 10 pog'onali uzatmalar qutisi bilan. Sierra'ning narxi esa atigi 99 900 dollar.